Buxoroda katta harakat. Buxoro viloyati hokimligi taqdim etadi. 2022 yilning 27-iyun kuni Buxoro sport majmuasida yoshlar festivali. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida viloyat gala konserti bo'lib o'tadi. Konsertda O'zbek estradasining yorqin yulduzlari Rayhon, Elyorbek Milibayev, Ubek Rahmatullayev, Samandar Hamraqulov, Shohruh Xon, va boshqalar ishtirokida shou dasturlarini o'tkazib yubormang. Festival doirasida Buxoro shahrining eski shahri bo'ylab hokim va yoshlar uchrashuvi, yosh hunarmandlar ko'rgazmasi, mehnat yarmarkalari va boshqa turli xil loyihalar amalga oshiriladi. Kirish bepul.